To'g'rilandi. Odamga berilgan xususiyatlar bor. Ular hayvonda bo'lmaydi. Bu nima? Hayvonda vijdon bo'lmaydi. Odamda vijdon bo'ladi. Hayvonda or, nomus, uyat bo'lmaydi. Odamda or, nomus, uyat bo'ladi. Hayvonda mehr-oqibat bo'lmaydi. Madaniyat bo'lmaydi. Kultura bo'lmaydi. Estetika bo'lmaydi. Etika bo'lmaydi. Gigiyena bo'lmaydi. Odamda bo'ladi. Din gigiyena, din kultura, din estetika, din etika. O'sha gigiyenasi bo'yicha, kulturasi bo'yicha, estetikasi bo'yicha, etikasi bo'yicha, liboyikasi gaplashamiz. Liboyikasi. Taomlanish temasida, tozalik temasida, kesin shundoq o'tiramiz. Uni tilini bilmasa, tarjimonni qo'yib gaplashamiz. Nimaga bu darajada qotta ketib gaplayapti? Mana sabab Allohning diniga suyanib. Payg'ambarimiz alayhissalomning sunnat madaniyatlariga suyanib, mana shuncha qotta gaplayapti. Dunyoda birortasiga bas edi o'zi aslida musulmonlarga axir o'rgatdi. Musulmonlarga halollik o'rgatdi. Musulmon ishlayotgan joyga ishonmaganligidan kamera qo'ydim, o'zingiz uring, kulchingiz bilan boshqa gapiring. Nimaga? O'z musulmon degani eng davrli odam degan. Musulmon degani eng ishonchli odam degan. Bugun nimaga biz shu ishonchdan chiqdik? Nimaga o'sha dinimiz kultura bo'lsa, nimaga sizda mana o'sha kultura ko'rinmayapti? Dinimiz